Bu galgi videomuz Madaniyat ve Turizm Vaziri Ozodbek Ahmadovich Nazarbekovga taklif ve mulohazalar hamda Yevrosiyo Xalqaro teatr festivaliga oid fikr mulohazalar bo'ladi. 22 maydan 28 maygacha O'zbekistonda Toshkent shahrida 11 ta davlatdan 12 ta spektakl tashrif buyurib, teatrlarda namoyish qilindi va festival bo'lib o'tdi. Festivalga oid fikr mulohazalarini bir rejissor diplomiga ega inson sifatida hamda tomoshabin sifatida fikrlarimni bildirib qo'ymoqchiman. Bir takliflar bildirmoqchiman. Bularda bir o'rinli yoki o'rinsiz deb qabul qilishlarini so'rab qolardim. Birinchi navbatda tomoshabinlar madaniyat haqida ozgina gaplashadigan bo'lsak, bizda estradamiz juda yaxshi ijod qilyapti. Estradada ijod qilayotgan ijodkorlar juda yaxshi yangiliklar qilyapti, baraka topishsin. Misol uchun mana shu teatr festivalida ham o'sha estradani vakillarini qo'shiqlari eshitilib turdi. Qirolicham ko'chaga chiq degan qo'shiqlar bor-ku. Telefoniga shuni qo'ng'iroq uchun o'rnatib qo'ygan tomoshabinlar bor ekan. Shu festivalda biz spektakl ko'rib o'tiribmiz, lekin shu qo'shiq eshitilyapti-da. Ya'ni eshitilganda ham bir 10 sekund, 15 sekund eshitilyapti, hammani xayolini buzib. Tomoshabinlarimizda hali teatr ko'rish madaniyati shakllanmagandek tuyuldi menga nazarimda. Tinmay videoga olishlar va kap-katta ayollar ham mana shunaqa bir Habibim, Habibim degan qo'shiqlarni qo'yib qo'ygan. O'sha qo'ng'iroq uchun telefonida. Telefonlarda mana shu ishlatish, ishlatmaslik kerakligi haqida bir tomoshabinlarimizda madaniyat shakllanmaganligi ko'rindi. Menga shaxsan erish tuyuldi. Bir ko'nglim og'rigandek bo'ldi. Men tomoshabin sifatida ko'rib o'tirganimda xayolim chalg'idi. Endi bu teatr festivali prezident farmoni ijrosini ta'minlash asosida Vazirlar Mahkamasining qarori bilan Madaniyat va turizm vazirligi ustavi bilan amalga oshirilgan. Demak, qaysi ma'noda biz ham birinchi festivalda o'tkazdik shuni. Qaysi ma'noda ishtirokchi bo'lib, tomoshabin bo'lib birinchi festivalda o'tkazdik. Har 2 yilda bo'lib o'tadi bu festival. Shaxsan men uchun bu yangilik, yaxshi yangilik. Chunki teatr festivallari ko'payishi kerak. Teatr festivallari bir muhim narsa ekanligini, bir muhim jarayon ekanligini anglash kerak insonlar. Chunki teatr ham madaniyatimizning bir qismi. Endi o'sha taqdirlash marosimida Ozodbek Ahmadovich va Nazarbekov ham o'zlari aytdilar. Kamchiliklari bo'lsa uzr, kamchiliklar uchun uzr so'rayman dedi. Ozodbek Ahmadovich doim qaysi tadbirlarda bo'lsa ham rasmiylik yig'ishtirib samimiy gaplashadigan inson. Mana shuni ijodda ham, boshqa davralarda ham targ'ib qilyapti. Men o'zim shaxsan o'zim qatnashgan davralarda shuni guvohi bo'lganman. Muloqotlarga kirishganmiz. Shuning uchun meni gaplarimni bir samimiy ukalarni gapiday, bir do'st gapiday qabul qiladilar degan umiddaman. Endi shifokor inson tanasini yoki hayvon tanasini tizimlarga bo'lib ajratib tashlaydi. Masalan, nafas olish tizimi, ovqat hazm qilish tizimi, suyak yoki boshqa hammasini ajratib tashlaydi. Shifokor inson shunday davolaydi. Travmatolog suyakni davolaydi, jarohatlarni. Deylik, lorlar faqat nafas tizimlariga aloqador ishlarni amalga oshiradi. Teatrda ham xuddi shunday. Teatr ham bir sintez san'at bo'lgandan keyin biz mutaxassislar, umuman teatr mutaxassislari ajrata olish kerak. Bu musiqasi, bu plastik harakati, bu aktyorlik, bu sahna harakati, bu sahna nutqi, bu rassomlik ishi, bu butaforlik bir san'ati deb ajratib tashlash. Shunda ajratib bir mulohaza qilamiz. Har bir spektakllarga to'xtalib o'tamiz. Gapimni boshlashdan oldin Gollivud va Bollywood hamkorlikda olgan dunyoga mashhur Xarobadan chiqqan millioner, Millioner Istrushov filmidagi bir ibratli gapni keltiraman.
Yigit kahraman oturup men Mumbai'daman. Mumbai bu dünya madaniyatları birleşken nokta degen manada gapiradi va Mumbai'ni maqtaydi. Va men şu Mumbai'daman va Mumbai'ni markazidaman deb maqtanadi. Men ham maqtanaman. Madaniyatlarını birleştirgen nokta Toshkent'daman. Ve Toshkent'in merkezdeyim. Elhamdülillah. Bana şimdi Toshkent'de obrosiga obro koşarken bana şu festivaller köpeyişini talep kalan. Bu festival bizde madaniyatımızda yine de dünyaya taralışıga hizmet kılar. Bizde mihman dostluğumuzda, bizde madaniyatımızda, bizde içki etki estetikalarımızda kaytadan bir tahlil kılışı imkan berar. Bu festival bizde kuzgu. Ozodbek Ahmadovich Nazarbekov aytdi ki, o'sha bir taqdirlash marosimida dünya madaniyatiga putur ketdi deb aytdi. Sözma söz keltira olmasligim mumkin gaplar. Dünya madaniyatiga putur ketdi va shu madaniyatimizga putur ketganligi oqibatida dünyada mana shunday o'zgarishlar, urushlar bo'lyapti degan ma'noda. To'g'ri. Biz ijodkorlar ijodiy yutuqlarimizni ijtimoiy yutuqlar bilan, maishiy hayot bilan bog'liq holda amalga oshirishimiz kerak. İcadi yutuq, qachon ijodiy yutuq bo'ladi? Qachonki ijtimoiy ma'no kasb etsa. Buni tushungan tushunadi. Men shunday fikrdaman. Endi birinchi bo'lib to'xtaladigan narsamiz bu texnik jihatdan festivalni kamchiliklari haqida. Texnik jihatdan kamchiliklar shundan iboratki, titr masalasi, teatrlardagi titrlar masalasi. Titrlar bir ikkita spektakllarda bor edi. Va kichik shriftlarda ekanligi uchun tomoshabinlar ayrimlari o'qolmadi. Maqsad shaxsan bir ikkitasini o'qolmadim, lekin titr qo'ygan joylarda 80-90 foizini o'qiy oldim. Titrdan tashqari texnik imkoniyatlar yana qanday bo'lishi kerak? Quloqchinlar bo'lishi kerak. Har bir o'rindiqda quloqchin bo'lishi kerak. Misol uchun men gruzin spektaklini tomosha qilayotganimda quloqchinni olib qulog'imga taqishim kerak. Bunga teatrlarımız tayyor emas. Katta teatrlarımız, akademik teatrlarımız ham bunga tayyor emas. Titrlarga, o'sha quloqchinlarga tayyor emas. Chet elliklarga inglizcha, ruscha subtitrlar bilan, tarjimonlar bilan, audio sinxron ovozlar bilan berish hali imkoniga ega emasmiz. Buni ikkinchi festival o'tkazilayotganda, ya'ni 2025 yilda inshaalloh omon bo'lsak, o'sha kunlarda manimcha amalga oshirishda harakatini qilamiz birgalikda. Shaxsan men hamisha yordamga tayyorman. Teatrda texnik jihatlariga o'sha to'xtalib o'tdik. Manimcha bu narsalar kerak, chunki mehmonlar keldi, har xil davlatdan, Fransiyadan keldi mehmonlar boshqa. Ularga qaysidir ma'noda inglizcha subtitrlar, inglizcha audiolar kerak edi. Endi teatrni nima o'ldiradi degan savolga javob bersak shu jarayonda. Teatrni yomon rejissor o'ldirmaydi. Teatrni yomon direktor o'ldirmaydi. Teatrni fonogramma o'ldiradi. Teatr mana shu jonli san'at ekanligini ko'pchilik unutib yuborayotgandek. Fonogrammalar bosib ketayotgandek teatrlar. Birinchi bo'lib to'xtalayotganim o'sha texnik jihatlarda bo'lsa, ikkinchi to'xtaladigan jihatim bu musiqiy tomonlar. 10 bitta davlatdan 12 ta spektakl ko'rsatilgan bo'lsa, hammasida ham deylik musiqiy tomonlarga bir umumiy tushuntirish beriladigan bo'lsak, fonogrammaga urg'u berilgan. Va fonogrammaga urg'u berilgani bu teatr inqiroziga olib keladi. Teatrda kuylovchi aktyorlar bor. Teatrda bir ansambl tashkil qilish mumkin, orkestr qilish mumkin. Teatr imkoniyatlari katta va uni foydalana olmagan deymiz. Umuman o'sha spektakllarda o'sha 12 ta spektaklni ko'pchiligida 60%dan ko'p qismida jaz musiqasi yangrayapti. Bir paytlar Amerika prezidenti George Bush'ni biz birinchi va ikkinchi jahon urushini boshlaganmiz va biz jaz musiqasi bilan dunyoni zabt etyapmiz degan bir nutqi bor edi, intervyusi bor edi. O'shani eslatib yubordi. Jaz musiqasini har bir spektaklda eshitganda o'sha gap esga tushdi odam. Endi jaz musiqasi degani oddiy tushuntiradigan bo'lsak, jaz bu
Hamma davlatda bor. Bugungi kundagi zamonaviy sintezator, zamonaviy o'sha sozlar, zamonaviy sozlar asosida ansambl tuzib qo'shiq yaratish deganda gap. O'sha ham zamonaviy ham klassik cholg'u asboblaridan bir ansambl tuzib qo'shiq yaratish. O'zbekistonda ham bor misol uchun jazz o'ziga yarasha. Lekin uni jazz deb urg'u berilmaydi, lekin shunaqa tuziladi. Masalan, to'ylarimizda ham ba'zida shunaqa bir nima deydi, yig'ilib qoladi. O'sha jazz musiqasi menimcha ortiqchaday. Nima demoqchiman? Turkiya spektaklida ham shuni ko'rdik. Adashmasam, turk spektakl, turk qardoshlarimiz olib kelgan spektaklda ham jazz yangrayapti. Xo'p, jazz musiqasiz ham shu spektaklni qilsa bo'ladi. Men jazz kiritilmasin teatrlarga demoqchi emasman, lekin bir teatr o'ziga xosligini olib kirish kerak-da. Jazzni restoranda ham eshitamiz-da biz. Teatr o'ziga xosligini olib kirish kerak. Shu masalada ozgina keyin endi aytdimki, teatrda o'sha harbiy intizom, harbiy tartib intizom deb bo'lish kerak-da. O'sha tomoshabinlardan tortib toki ijrochilargacha harbiy tartib intizom bo'lishi kerak. Endi ko'pchilik o'sha bilmaydi, shu narsalarga ahamiyat bermaydi. Mana festivalchilik deb ko'pchiligimiz dilimizda og'ritmaylik deb bir-birimizga achchiq gapirmadik, chidadik. O'sha spektakllarni ko'rib o'tirganimizda ko'pchilik bir majburlab olib kelinganday tuyuldi, majburiy qarsaklar yangraganday bo'ldi va telefonida o'sha Facebookda, Instagramda o'tiribdi-da. Tomoshabinlar o'sha zalda o'tirib, yana tinmay rasmga shiqir-shiqir qilib olib, kimdir o'sha rasmini joylash bilan ovora, shunaqa bir belgilar ham bo'ldi. Xo'p. Endi harbiycha tartib intizom deganimiz 4 ta aktyorni boshqargandan ko'ra bitta polk armiyasini boshqargan osonroq deyiladi-da. Shuning uchun teatr san'atiga bir boshqacha bir nazar bilan, boshqacha bir ehtirom bilan, hurmat bilan qarashlarini bir tilab qolardim tomoshabinlarga. Teatr bu dunyoni bir kichiklashtirilgan maketi. Biz o'sha dunyoga nima deydi, boshqacha bir ko'z bilan qarashimiz kerak. Bir boshqacha bir nazarlar bilan qarashga bir imkon beradi. Misol uchun biz boshqa davlatda spektaklni ko'rganda o'sha davlatni siyosatini ham ko'ramiz. Biz o'sha davlatni spektaklini ko'rganimizda biz o'sha davlatni iqtisodiyotini ham ko'ramiz. Bir zo'r gap, ibratli gap bor. O'sha shaharni nimaligini bilmoqchi bo'lsang, bozorga bor deyishadi-yu. O'sha shaharni madaniyatini bilmoqchi bo'lsa, iqtisodiyotini, siyosatini bilmoqchi bo'lsa, teatrga tushish kerak. Bir soatlik spektakl o'sha davlat haqida chiroyli ma'lumot beradi. O'zi gapiradi. Tomoshabin, aqlli tomoshabin o'sha spektaklni ko'rib, u davlatni siyosatidan tortib iqtisodiyotiga, odamlarni fikrlash tarzigacha, madaniyatigacha, urf-odatlarigacha bilib oladi. Keyin teatr san'ati bu san'atdagilarda, o'sha teatr san'ati bu bo'ronlarga qarshi turayotgan insonlarda teatr juda og'ir san'at ekanligini bir ifodalovchi fikr bu. Bu fikrlarimizga qanday qaraysizlar bilmadim. Endi mana qarsaklar yangrayapti. Tomoshabinlar qarsak chalyapti. Bu qarsak kimga yangrayapti? Rejissyorga yangrayaptimi bu? Rejissyor topilmasi uchun yangrayaptimi? Rejissyorni oliy maqsadini qo'ygani uchun, spektakl postanovkasi uchun yangrayaptimi yoki aktyor mahorati uchun yangrayapti? Yoki svet chiroq qo'yganlar uchun yangrayaptim. Yoki dramaturg uchun yangrayaptim. Bu narsalarni ham ajratib olish kerak. Endi shu festival bahonasida shu gaplarni aytib qo'yishimiz kerak. Menimcha bu festivalda yaxshi ijod qilganlar, yaxshi ijod qilganlar dramaturglar bo'ldi. Mening nazarimda shunday. Dramaturglarga qarsak chalindi. Shakespeare'dan tortib to'g'ri o'sha chet eldan tashrif buyurgan dramaturglargacha
bugün kundagi dramaturglargacha bo'lgan o'shalarga ko'proq qarsak ayni. Biz dramaturglarga hurmatni yondashmas ekanmiz. Dramaturglar hurmatini eng balanga qo'yib qo'ymas ekanmiz. Hech qachon kino ham teatr ham rivojlanmaydi. Hozirgi kunda bizda teatrda ham kinoni ham dushmani dramaturglar deb qaralyapti va ularni xo'rlashyapti, haqoratlashyapti, xorlashyapti. Biz yana qaytadan aytamiz, dramaturglarni hurmatini joyiga, dramaturglarni eng yuqori hurmatga qo'yib qo'ymas ekan biz, hech qachon teatrimiz ham, kinomiz ham rivojlanmaydi. Oskar olgan bir aktyor yig'lab turib qo'lda statuetkani ushlab gapirgan. Meni gapirishga o'rgatgan, meni his qilishga o'rgatgan dramaturglar va ssenaristlar oldida ta'zim qilaman degan. Boshqa aktyorlar Oskar olganda statuetkani ushlab ota-onamga rahmat deb qo'yishar. Bu ham shu teatrda ota-onasi dramaturglar ekanligini ifodalovchi bir fikr. Chunki teatrga o'tinni olib keluvchi bu dramaturg bo'ladi. Teatrda o'chog'ini yoquvchi dramaturglarni hurmatini qilib qo'yishimiz kerak. Men o'zim dramaturg bo'lganim uchun gapirayotganim yo'q. Boshqa umuman dramaturglarga hurmat qo'yishimiz kerak. Men bugun tomoshabin sifatida aytayotgandim shu fikrni. Dramaturglarni hurmatini qo'yib qo'yishimiz kerak joyiga. Milliy mukofotlash marosimida eng yaxshi aktrisaga, eng yaxshi kutubxonachiga mukofotlar berildi-yu, lekin dramaturglarga mukofot berilmadi. Nimaga? Buni ham o'ylab ko'rish kerak. Eng yaxshi kutubxonachidan ko'ra, kutubxonada xizmat qilayotgan kutubxona direktoridan ko'ra, dramaturgda xizmati juda ham baland. Chunki u kutubxona yaratayotgan inson. Kutubxonada xizmat qilayotgan insonlarga mukofot berishdi-yu, ularni ommaga e'lon qilishdi-yu, lekin dramaturglar bir chekada qolib ketdi. O'ylab ko'rishimiz kerak. Dramaturglarda nima deydi? Shaxsiy g'araz tufayli bir shaxsiyatidagi bir qanday kamchiliklari uchun ularni chetga surib qo'ymaslik kerak. Yaqinda o'sha Gollivudda Amerikada ssenaristlar gildiyasi isyon ko'targani, qo'zg'olon ko'targani bejiz emas. Ular o'z haqlarini talab qilishyapti. Vaqti keladi, men ham ishonaman, dramaturglarda, ssenaristlarda hurmati o'z o'rnida bo'ladi, inshaalloh. Teatr bizniki degan narsani u hamma yondashishimiz kerak. Maktab farroshidan tortib, toki akademikgacha teatr bizniki, teatr meniki degan narsa bo'lishi kerak. O'sha referendumda yangradi-yu. Meniki, meniki, seniki, bizniki. Hamma meni teatrim deb qarash kerak. Falon teatr meni teatrim. Men shu teatrni yaxshilash uchun nima fikr bera olaman? Nima qilsam yaxshi bo'lardi degan fikr bo'lishi kerak. Va o'sha fikrini to'g'rimi noto'g'riligini bilish uchun kelish kerak. Teatrni kuzatish kerak, kelib, nima qilsa yaxshi bo'ladi. Quruq orqadan yomonlab yurgan bilan bizning teatrimiz yaxshi bo'lib qolmaydi. Endi atrofdagilarni yomonlayapman, atrofdagilarni qoralayapman, lekin teatrdagilarda ham kamchiligi bor, yetarlicha. Teatrda oddiy bir taklif, eng sodiq tomoshabin degan narsani ishlab chiqarsak bo'ladi. Eng sodiq tomoshabin oldinlari bo'lgan shu narsalar. Masalan, 100 ta spektaklga, 10 ta spektaklga yoki 50 ta spektaklga tushgan tomoshabinni topib, rag'batlantirib, qaysir ma'noda qanaqadir bir ijodiy muloqot uyushtirish, qanaqadir yordamlar, qanaqadir targ'ibotlar, qanaqadir ommaviy axborotlarni yoritish orqali ham o'sha tomoshabinlar xursand qilsa bo'ladi. Eng sodiq tomoshabinni topish orqali biz qaysir ma'noda teatrimizga keladigan tomoshabinlar sonini oshirishga erishamiz. Endi gap kelganda aytib qo'yishimiz kerak. Misol uchun agar Qozog'istondagi bavurlarimiz chet eldagi biron qadrdoniga sovg'a bormoqchi bo'lsa, Qozog'iston shokoladlarini olib boradi. Chunki haqiqatan men tan olaman, Qozog'iston shokoladlari sifatliroq, mazaliroq. Amerikaliklar agar bironta uzoq yurtdagi do'stiga bir sovg'a olib bormoqchi bo'lsa, iPhone olib boradi. Turkiyadagi bir nima deydi? Turklar agar turkiyaliklar bir boshqa davlatdagi insonlarga nimadir sovg'a qilmoqchi bo'lsa, o'zini originalligi misol uchun bayraktarini olib borishi mumkin. Bayraktar sizga sovg'a qilaman. Bayraktar chunki original hech kimda yo'q.
iPhone'a o'xshaydi. Biz nimani olib boramiz? Biz O'zbekistonda yashaymiz va J mashinalarini olib boramiz. Oboralamizmi? J mashinalarini bir Chevrolet taqilgan mashinani o'zimizni mashinamiz deb sovg'a qila olamizmikan? Va shundan faxr tuyalarimizmikan? Biz juda chiroyli spektakl qilishimiz kerak va o'sha spektaklni butun dunyoga taqdim qilishimiz kerak. Mana bu bizni original spektaklimiz. Ko'rib bahri olgin. Bizni oxirgi spektaklimiz Kelinlar qo'zg'oloni degan spektakl bo'lgan. Yoki Temir xotin, yoki Chimildiq, yoki Qirmizi olma. Oxirgi spektakllarimiz. Dunyoga ko'rsatishga arziydi. Yoki O'lding, aziz bo'lding degan spektakllar. Keyin kunlarda spektakllarimizdagi originallik yo'qolib borayotgani uchun. Bu narsalar, masalan, o'zimga ham aytadigan gaplarim. Endi tarjimasi bor orasizlar, misol uchun tarjima borasida ozgina fikrlarimni bildiradigan bo'lsam, misol uchun Belorussiya teatrini Minsk shahridan olib kelingan spektakl Varshavskaya melodiya bo'lardi. O'zbek tilida tarjimasini qarang, Varshava ohanglari, xuddi bir qanaqadir urush ohanglaridagi Varshava taronasi to'g'ri bo'lmasmikan? Yana man uzoq cho'zilgan Rojdestvo tushligi yana ham o'ylab ko'rsa bo'ladi. Tarjima borasida. O'zbek tiliga hurmat yuzasidan. Endi 23 may kunidan boshlangan spektakllarni tanishtirishni boshlaymiz. Musreyev nomidagi Qozog'iston davlat bolalar va o'smirlar teatrining Qorako'z spektakli O'zbekiston davlat drama teatri binosida tomoshabinlarga taqdim etildi. Ko'rdik. Qorako'z spektakli Qozoq bovurlarimiz o'zini epchilligi bilan, chaqqonligi bilan, sahnadagi plastikasi, sahna harakati, sahna janglari bilan har doim bizni qoyil qoldirgan. Bu safar ham shunday bo'ldi. Ularni plastik harakati orqali aktyorlar plastik harakati orqali iztiroblarini berishi, sevgini ifodalashi juda chiroyli. Agar plastika bo'yicha berilishi kerak bo'lsa, misol uchun spektakl plastikasi uchun eng yaxshi nomzod deyilsa, man Qorako'z spektakli Qozoq bovurlarimiz spektaklini aytgan bo'lar. Bu mani fikrim. Keyin soat 6'da Turkiya'nın Eskişehir Mustaqil Teatrı'nın kayıtış spektakli oldu. Bu işe Tavli Hudut'ta bo'ladigan. Bu Yosh tomoshabinlar teatrı binasında namoyish etildi. Tog'da bo'ladigan voqea, kimsasiz Tavli Hudut'ta bo'ladigan voqea, iki kişilik spektakl. Bugün de hem işte caz yangıragani uçun ve kayısır manada tomoshabinlarni o'ziga jalb qiladigan hislatlari kamligi uchun o'ylab ko'rish kerak bu spektaklda. Endi mana shu o'rinda teatrlarda turlarini gapirib o'tsam, teatrlar o'sha bizda paydo bo'lgan birinchi navbatda Samarqandda Havaskorlar teatr truppasi tashkil topgan birinchi bo'lib Havaskorlar teatr truppasi. O'quv teatri bor, o'quv teatri. Keyin estrada teatri bor, estrada teatri. Keyin drama teatri bor. Keyin akademik teatr maqomi bor. Mana shu teatrda 5 ta tur bor. Shu 5 ta turga munosib qaysi biri munosib, qaysi biri ajratib olish kerakda. Misol uchun mani nazarimda shu tashrif buyurgan spektakllarni ko'pchiligi bir kishilik, ikki kishilik spektakl bo'lgani uchun bularni o'quv teatrida ko'rsatiladigan spektakllarga o'xshatdim. Bu mani fikrim. O'quv teatrida o'sha tajribalar qiladi. Tajriba spektakl, teatr studiya yo'nalish bo'yicha ish olib boradi. Tajribalar qilib ko'riladi. Va o'sha 12 ta spektakl deyam asosiy narsa bitta. Hammasida o'sha teatrda bir nimasi bilan katarsis beradigan narsasini, tomoshabinni hayajonga soladigan narsasini spektaklda oxirida topasiz. Spektakl so'ngida odamni hayratga soladigan nimadir sodir bo'ladi. Mana shu. Mana hozir
o'sha birinchi kundagi namoyish qilingan spektakllarda aytish barobarida mulohazalarni ham bildirib ketdik. Endi ikkinchi kuni endi ochilishidan tashqari bu ikkinchi kun deyapman, aslida uchinchi kuni 24-may chorshanba kuni Qoraqalpoq davlat yosh tomoshabinlar teatrining Qo'rqit ota spektakli Muqimiy teatrida namoyish qilindi. Buni qirg'iz birodarimiz muallifligida bo'lgani uchun qaysir ma'noda qardoshlar o'rtasidagi bir ko'prik desa bo'ladi. Keyin soat 3 da Ozarbayjon davlat yosh tomoshabinlar teatrini Urush spektakli Gorkiy teatri, eski Gorkiy teatri O'zbek davlat akademik rus drama teatri binosida namoyish etildi. Keyin 25-may kuni 4-chi kuni Muqimiy teatridagi Mayakovskiy nomidagi Tojikiston davlat rus drama teatrining Umayr Qayyom istig'fori spektakli namoyish qilindi. Bunda ham o'sha nima deydi? Bertolt Brechtni epik teatr yo'nalishida spektakl yaratilganligi, shu Bertolt Brecht spektakli, Bertolt Brecht yaratgan epik teatr janridagi spektakl yaratishga urinish bo'lganligini bir ko'rish mumkin. O'ziga yarasha sahna jilolari, aktyorlar mahorati, lekin sahna qorong'uroq. Bu narsa o'sha spektaklni tomoshabinbobligini kamaytirganday. Keyin spektakl bu 6 da namoyish qilingan O'zbek davlat drama teatrini Romeo va Julietta spektakli. Bu spektakl haqida alohida to'xtalish kerak va meni nazarimda bu mana shu spektakl 2,5 soatlik spektakl, antrakti bilan 2,5 soat davom etadigan spektakl. Festivalda eng yuqori o'rni Grand Prix'ga loyiq spektakl. Yaxshi sahnalashtirilgan. Endi yaxshi yozilganligini hamma biladi, Shakespeare daho yaxshi yozgan. Uni yaxshi sahnalashtirgani uchun ham birinchi o'rinni berish kerak edi. Endi shunday taqdirlash marosimi bo'ldi, hammaga bir xil mukofot berildi shekilli. Mening nazarimda. Mana shu Romeo va Julietta spektakli birinchi o'ringa loyiq. Nima uchun loyiq? Chunki birinchi o'rinda aktyorlar mahorati, rejissyorlar mahorati, rejissyorlik mahorati va plastikasi, rassom ishi, musiqalar o'rnidaligi bilan birinchi o'ringa loyiq. Bu spektaklni qayta-qayta qo'yilish kerak, qayta-qayta tomoshabinlar tomosha qilish kerak va o'sha paytda ham aytildi, men fikrimni aytdim rejissyorga. Benvolioni o'sha Merkutsiyoni o'ldirib ketgandan keyin beradigan izoh joylarini qisqartirsa bo'ladi degan fikr mulohazalarini berdi. Chunki o'sha voqea bo'lib o'tdi, voqeaga izoh berish kerak emas. Keyingi sahnalarda bu ochilib ketgan o'sha surgun qilinganligi va boshqa. Endi bu qaysir ma'noda fikrlarim. Qabul qilish qilmaslik egasiga havola. Keyingi kun Qirg'iz davlat yoshlar teatrining Umid spektakli O'zbek davlat drama teatri binosida namoyish qilindi. Bu urush haqida, 2. jahon urushini insonlar taqdiriga qanday ta'sir qilganligi haqida bir onaxon spektakli boshidan oxirigacha 2 ta o'g'lini kutib yashash haqida istirobli spektakl. Bu spektakldagi rejissyorni topilmalarga qoyil qolish kerak, ramziy ifodalarga juda qoyil qolish kerak. Agar mana shu festivalda ramziy ifodalari uchun eng yaxshi spektakl nominatsiyasi bo'lganda edi, mana shu qirg'iz bavurlarimizning spektakliga bergan bo'lar edik, simvolikani topganligi uchun. Chap tomonida o'sha so'yilgan mol shohi, o'ng tomonida yiqitilgan daraxt. Bu degani Cho'pon o'g'li bor edi. Hozir cho'pon o'g'li yo'qligi uchun mollar xarob bo'ldi. Bog'bon o'g'li bor edi o'ng tomonda. Bog'bon o'g'li urushda yo'q vafot etganligi uchun bog'lar xarob bo'lib, daraxtlar qulab yotdi. Keyin onaxonning bir chiroyli harakati mana esimda qoldi, o'sha hovlidan
urushga ketgan, urushda vafot etgan o'g'lini izini topadi hovlida. İzini topib, bolamni izini yo'qotmayin deb qozon bilan o'sha izni, bolasini izini hovlida qolgan bolasini izini yo'qotmaslik uchun qozon bilan yopib qo'yadi o'sha. Bu dahshat, urushni odamlar boshiga solayotgan dahshati haqida spektakl. Hozirgi kunda falon joylarda, falon joylarda urush bo'layotgan paytida biz xulosa qilishimiz kerak. İkkita insonning ambitsiyasi uchun kimlardir qurbon bo'lish kerak emas. Biz tinchlik bayrog'ini hilpiratishimiz kerak doim. Biz teatr shunaqa, teatr san'ati doim tinchlik bayrog'ini hilpiratadi. Tinchlik bo'lsin dunyoda deb bong uradi. Mana shu spektakl ham shu haqda. Qirg'iz bovurlarimizga rahmat. Keyingi spektakl bizda O'zbek Milliy Akademik Drama Teatri binosida namoyish qilingan 2 kishilik Varshava taronasi spektakli, Varshavskiy melodiya spektakli. Juda bir dramaturgiyasi zo'rligi uchun bu spektaklga eng yaxshi dramaturgiyasi uchun bersa bo'lardi. Nima uchun shunday deyapman? Esda qoladigan bir voqea. Qiz so'raydi yigitdan, qayerda o'qiysiz deydi. Men Umar Xayyom universitetida o'qiyman. Qiz hayron bo'ladi. Iya deydi. Umar Xayyom universiteti ham bormi? Ha, bor. Vinochilik universiteti deydi. Umar Xayyom o'sha chuqur hazil qilishga urinishga. Endi bu mana shu Varshava ohanglari, Varshava taronasi spektakli haqiqatan ham festival nomiga, festival mavzusiga, festival maqsadiga munosib. Varshava ohanglari, Varshava taronasi bu o'sha Varshavadan, Polshadan kelgan, Moskvaga kelib o'qiyotgan qizni va Moskvalik yigitni sevgisiga qurilgan spektakl. Bu iki davlat o'rtasidagi do'stlikni kuchaytiruvchi, iki davlat o'rtasidagi bir sevgini ko'rsatgan spektakl. Bu spektakl ham mukofotlarga loyiq. Keyingi spektaklimiz Buyuk Safar Murod Turkmanboshi nomidagi Turkmaniston bosh akademik drama teatrini Umr daraxti spektakli O'zbek Milliy akademik drama teatri sahnasida namoyish etildi. Fonogrammalar qiroli degan nominatsiya bo'lgan dedi, shu spektaklga berilishi kerak edi. Xuddi odam konsert ko'rganday bo'lib qoldi. Turkman birodarlarimiz bizga xafa bo'lishmasin. Bu spektaklga sharqona ohanglarni kuylaganligi uchun, sharqona rivoyatlarni zamonaviy teatr sahnasiga olib chiqqanligi uchun va eng yaxshi sahnaviy yechim topishganligi uchun shu nominatsiyani bersa bo'lardi. Yutuqlari ham bor, kamchiliklari ham bor. Har bir spektaklda shunday emas. Shunda endi keyingi spektaklimiz Tun va to'tiqush spektakli Nodar Dumbadze nomidagi Tbilisi yosh tomoshabinlar teatrining spektakli O'zbekiston davlat yosh tomoshabinlar teatri sahnasida namoyish etildi. Bu spektakl bir kishilik spektakl, ozgina uyatsiz joylari bor. O'sha festival qo'mitasi a'zolari, komissiya a'zolari buni ko'rib chiqqanda qaysidir ma'noda o'ylab ko'rsa bo'lardi. Yostiqda quchoqlaydi, aktyor har xil qiliqlar qiladi-da. Yostiqda ayol deb o'yladi. Ozgina men o'tirgan joyda 16 yoshga to'lmagan qizlar borligi uchun ozgina istihvolali, uyatli holatlar bo'ldi. Bu ogohlantirish kerak o'sha qizlar, kirmaysan deb. Keyingi spektaklimiz Sankt-Peterburg Vasilyev orolchasi davlat drama teatrining uzoq cho'zilgan Rojdestvo tuni spektakli. O'zbek davlat akademik rus drama teatrida namoyish etildi. O'zi 3 soat davom etdi shekilli. Musical bo'ldi o'sha. Boyagi 5 ta teatr janrlariga 5-chi musicalni ham qo'shsak bo'ladi. Musical, rock, shunaqa bir sahna shortikda chiqadigan sahnalar bilan bu spektakl o'sha davlatni o'sha joyda bir o'ziga xos madaniyatini ko'rsatib berishga harakat qilganligi uchun mukofotga loyiq deb o'ylayman. Endi yopilish marosimi
Türkistan Sarayı'da o'tkazildi. Biz kofe breklerge bormadik-ku, ash taqdirlash marosimida. Fonogrammalarga ko'pligi uchun. Fonogrammadan iborat konsert bo'lgani uchun men shaxsan xafa bo'ldim. Teatr jonli san'at, teatrda bir birontasiga berib, mana masalan sen bugun mana shu spektakl, mana shu teatr yakunlash marosimlarini sahnalashtirasizlar, qanday bo'lmasin desa. Misol uchun agar bizda bir bironta aktyorimiz, o'zbek aktyorimiz chiqib turkmanda o'ynab, turkmanda odatlarini, turkman xalqini bir odatlarini, o'sha ibratlarini, ibratli rivoyatlarini nimadir olib chiqib jonli bir anavlar bo'lganda, o'sha konsertda bo'lgan fonogrammaga chalingan konsertdan boshqacha bir jonli zavq olingan bo'lar edi. Keyin o'sha g'ijjak bormi, violonchel bormi, kontrabas bormi, o'shalarni fonogrammaga sahnaga qo'yib qo'yganligi men uchun erish tuyuldi. Endi bu o'zi festival 2022 yil oktyabr oyida o'tkazilishi kerak edi. Nima uchundir o'sha sabablar bilan kechiktirilib may oyida o'tkazildi va 10 kun qolgandami bir tez fursatlarda o'tkazilishi kerakligi haqida xabar tarqatilganligi uchun ham tashrif buyuruvchilarga ozgina noqulaylik tug'dirgan shekilli, ko'pchiligi o'sha spektaklini o'ynab qaytib ketishga to'g'ri keldi va taqdirlash marosimida zal to'lmadi. Buni ham o'ylab ko'rish kerak bir tashkiliy qo'mita. Endi hamma gaplar aytib bo'lindi. Bu takliflar, mulohazalardi. Bularda bir nima deydi, kelgusi festivallarda o'ylab ko'rsa bo'ladi. Shu gapimiz biz mana shu festival bo'lib o'tganda men shaxsan xursandman. Har bir spektaklga men jon dilim bilan bahra olaman deb har bir davlatni spektaklini diqqatlik bilan kuzatdim men. Xursand mana shunaqa festivallar ko'p bo'lsin, lekin tashkiliy ishlarim o'ziga yarasha munosib bo'lsin. Yevropa standartlari deydi-yu, Yevropa standartlari, jahon standartlariga mos bo'lsin. Biz teatrda xizmat qilib charchamaymiz. Bizga kam oylik bersa ham shu teatrdan ketmaymiz. Biz teatrni yaxshi ko'ramiz. Biz o'zbek teatrlari gullab yashnashini istaymiz. Qo'limizdan kelgancha rejissurasida, dramaturgiyasida qo'ldan kelgancha xizmat qilaylik deb niyat qilamiz. Xudodan kuch-quvvat so'raymiz. Bizda o'zbek teatrlari gullab yashnasin. Bizda teatrlarimiz xalqni fikrlashga o'rgatishdan charchamasin. Mana shu yo'lda xizmatdamiz. O'zbekistonimiz gullab yashnasin. Assalomu alaykum, O'zbekiston.